Yanvar kuni amalga oshiriladi. Samolyot Toshkent, Dushanbe, Toshkent marshruti bo'yicha parvoz qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Toshkentdan samolyot mahalliy vaqt bilan 9:30 da uchishi va Dushanbega 10:30 da yetib borishi rejalashtirilgan. Aviareyslar Dushanbedan o'sha kunning o'zida ortga qaytadi. Eslatib o'tamiz, Tojikiston va O'zbekiston poytaxtlari o'rtasida aviaparvozlar o'tgan yilning 16-martida to'xtatilgan edi. Howdy.
waiting for you. Goodbye. We meet again sometime.